Dasturchining safari videolar turkumining yana bir soniga xush kelibsiz. Bugun biza nafaqat dasturchi, balki ko'plab dasturchilar, men Nodirxon Diyorjon Tojikistonga safar qilyapmiz va bu jarayonni sizlarga ulashib boramiz. Assalomu alaykum rahmatulloh. Mana Tojikiston safarimizni boshlab oldik. Dasturchilar bilan birgalikda. Bu safar yolg'iz emasmiz. Bu safar oldingilardan qiziqroq bo'ladi. Xudo xolasa, birinchi manzil Bo'rotepadamiz hozir. Mana hozir Dushanbega taksi gaplashdik. Inshaalloh yo'lda yana tanishib ketamiz. Assalomu alaykum. Turist sifatida nima deyishim mumkin? Bu yerda to'ylar kunduzi bo'lar ekan. Biz mana taksi gaplashdik aka bilan. Bu yerda mana Tojikistonda elektrokarlar ko'p, xuddi O'zbekistonga o'xshab. Dushanbega yo'lni boshladik. Xudo xolasa oldimizda taxminan 250 kilometrli yuramiz. Qiziqroq joylarni tuzib keltiramiz sizlarga, yetkazib boramiz ma'lumotlar bilan birga. Qanchaga gaplashdik taksini? Taksi o'zi 4 ta passajirli ekan, 4 kishilik ekan. Taxminan 150-200 atrofida bo'lar ekan kishi boshiga. Ular har bir odam 4 kishi bo'lsa, taxminan 150 dan bo'lsa 600 da bo'ladi. Bitta 600 borsa bo'ladi. Taxminan shunaqa bo'ladi. Gaplashishga bor akalar bilan. Mehmonimiz O'zbekistondamiz dedi. Juda ham mehmondo'st xalq. Chunki bular mana gaplashib o'tamiz. O'zbekchani zo'r bo'ladilar aka. O'zbekistonga borganda ham ma'lumotlarni almashib ketamiz. Har xil. Savol. Turdagi tog'lar nomi nima? Pomir tog'larimi yo? Pomirmi? Uzoqali. Hali Dushanbeni pervalari oldimizda xudo xolasa. Mana Dushanbega bizani Surxondaryodan, Qashqadaryodan pervallari yonma-yon. Bu yoqdan ko'pchilik Dushanbega Surxondaryodan o'tadi. Bu yoqdan ortidan pervaldan o'tamiz. Bu yoqning pervallari o'zimizning vodiyni yoki o'sha vodiyni pervallarini ko'rgan ko'pchilik o'shandan ko'ra ancha qiziqarliroq va ozgina adrenalin berar ekan. Nimaga unaqa qilganimizni keyin ko'rasizlar. Menimcha biz Tojikistonda Shvetsariyasiga keldik. Faqat bu yerda mashinalar xatal, balki shaharga kirishda agar mashinangiz toza bo'lmasa, uni yuvib, kerak bo'lmasa, vaqt. Ayni bu hamon o'xshagan. Tojikistonning milliy ovqati. Qo'tov bor, shakar bor, fatki bor, yana qo'toviy qora nonda qilingani bor, nimada bor, ko'pchilik ko'p. Men millisini aytdim, asosini aytdim. Bo'lsa, bugun bittaramiz desak, ertaga bittaramiz desak bo'ladi. Aldarash bo'lsa-ku, sal mana shu chaqish. Nega hozir mashina qo'yadi? Olib kelib olmaydi. Shu yerda tardik. Katta nimaga aytdim? Juda qo'yadi. Kamo, ma da. Juda qo'shib. Da. Cha. Buna joylashib. Bizani kutib olgan akalarning mashinalari ekan. LS 250 2,5 kilo yurgan sportiv mashina. $9,000 ko'rgan ekanlar. Nargisi Camry 3 qora
gibrid mashina ekan. 12 ming dollarga olgan ekan. Вообще, bu tarafda ham Camry. Shunday qizil mashina. Tojikiston. Biz hozir kechki sayrga chiqdik. Ko'rib turganinglar, hokimiyatni tanishtirdi bizga. Mana hukumatiy Jumhuriy Tojikiston. Jumhur hukumati. Xo'p, shahar juda ajoyib. Ko'rasizlar, mana hozir sizlarga soatni ko'rsataman. Soat 12:30 bo'ldi, lekin mana gavjum ko'rasizlar. Shahar xuddi endi odamlar yashashni boshlagandek. Xo'p, aylangan joylar ko'p. Bir boshdan xudo xohlasa sizlarga tanishtirib boramiz. Bog'lari bor ekan, kutubxonasi bor ekan, juda katta. Haqida aytib berishdi. 7 ta yulduz, 7 ta madaniy regioni, o'rtadagi toj bu Somoniylarning ramzi bo'lgan ekan. Somoniylar bilan ular juda ham chuqur tarixiy bog'liqlik his qilishadi. Ma'lumot uchun Buxoroda joylashgan Somoniy maqbarasi, Ismoil Somoniy maqbarasi. Xo'p. Qizil endi shu ozodlik ramzi, oq poklik, yashil shu tabiat, soflik ramzi sifatida qo'yishgan ekan. Xuddi O'zbekiston bayrog'iga o'xshab. Qiziq. Mana. Rushd iqtisod va savdo jumhuriy Tojikiston. Savdo va ichki iqtisodiyot bo'lsa kerak. Binosi ekan va hokimiyatning yonida qurishgan. Xo'p, agar siz Tojikiston keladigan bo'lsangiz, eng ko'p uchratadigan narsa mana shu chegaralanganiga mana shu jo'ra avtomobillari, ya'ni taksilari. Bizda O'zbekistonda Yandex.Go va Uber yoki mahalliy taksilar bo'ladi. Bu yerda davlat darajasida, ya'ni o'sha davlatning moliyaviy ajratib, rivojlantiradi. Ilova hammasi bor. Yo'lda xohlasangiz to'xtatsangiz ham bo'ladi. Xohlasangiz ilova orqali ham chaqirsangiz bo'ladi. Hammasi aksi shuni eng qiziq tomoni hammasi men payqadim, hammasi elektromobil. Bizlarda Amir Temur xiyoboni kabi bularda ham Ismoil Somoniy haykali bor ekan. Tojik xalqining milliy ramzi sifatida mana shu maydon tanilar ekan. Ismoil Somoniy 7-asrdan 9-asrgacha hukm surgan tojiklar xalqiga asos solgan qirol deb tanilgan ekan. Xo'p, tepasida toji, yana nima? Sherlar kuch ramzi sifatida qo'yilgan. Bu yerda yana juda ham ko'p gullar bor ekan. Qiziq faktlardan har bitta gulga $7 to'lanar ekan. Misol uchun shu yerda 1000 ta gul bo'lsa $7000 bir yilda to'lanar ekan. Va bir yil davomida mana shu gullar qurib qolsa ham o'sha gulni ta'minlovchi kelib almashtirib ketar ekan. Juda qiziq strategiya. Mana shu yerda tunab qoldik. Uchalamizga 2 ta xona olgan bo'lsak, 410 somon taxminan shu 450 minglar bo'ldi.
majmuiy istiqloliyatga kirish darvozasi juda katta, juda chiroyli. Endi bu taxminan Istiqlol maydoni sifatida qaralsa kerak. Juda chiroyli, juda keng, juda hashamatli qilib qurilgan ekan. Mana buni tepasiga chiqish mumkin deyishyapti. Ko'ramiz. Mana bu tarafga endi e'tibor beribman. Xo'p, tog'lar bilan o'rab olingan juda chiroyli shahar ekan Dushanbe. Hop, hozir mana bunga qarab ketyapmiz. Bu birinchi etaj muzey ekan. Har bir kishiga 80 so'mdan bo'ladi, 80 ming bo'ladi atrofida. Lekin juda chiroyli. Gid xizmati ham ichiga kiritilgan. Wow. Pichoq ekan bular. And the collection of plants belongs to the Catholic and the kind of art that survived from the 15th century. 5-asrlardagi pichoqlar. Qo'y. Juda chiroyli ekan. Mana bunaqa pichoqni endi ko'rishim. Bu yerda o'ymakor naqshlar va pichoqlar. Wow. Qo'y. Diyorjon, taassurotlar qanaqa? Ajoyib. E'tibor berayotgan bo'lsanglar, hech qachon nima deydi, ikkita davlat, misol uchun boshqa davlatlar ham, misol Qozog'iston borasizlar, Qirg'izistonga, mana Tojikistonga ham qadriyatlar juda yaqinligidan, milliyligi ham o'ta yaqindan, hech qachon bu xalqlarni bir-biridan nima deydi, bir isolate qilib bo'lmaydi. San necha ming yil san boshqaga borib taqalasan, san boshqada bo'lmaydi. Juda yaqin. Milliy kiyimlarni yoki bo'lmasa naqshlarni ko'rasizlar. Ya'ni hunarmandchilik tomonlama qilingan narsalar ham bir-birini o'ta yaqin. Misol uchun boshqa turist olib kelib qo'yib buni ko'rsatsanglar yoki O'zbekistonga borib ko'rsatsanglar, ko'p ham farqli olmay qoladi. Hattoki biz o'zimiz hozir O'zbekistonda yuramizmi deb o'ylab qolamiz. Ajoyib. Nodirxon? Sizda taassurotlar? Taassurot juda zo'r. Aytdingizmi, qadriyatlar o'xshashligini? Farq qidirish harakat qilyapman. O'zi O'rta Osiyo faqat hozircha chegaradosh O'zbekiston, Tojikiston, Qozog'iston, Qirg'iziston, lekin bizgacha ko'rganimizda, endi deyarli o'sha O'rta Osiyo davlatlar hammasi bitta bo'lgan. Masalan, 9-10-asrda Samoyinlar davri, undan keyin Mo'g'ullar, Amir Temurlar, Boburiylar deyarli hammasi bitta davrda bo'lgan va shuning uchun deyarli hamma narsa ko'zingizga issiq, yaqin ko'rinadi. Ba'zi bir an'analari bor, farq qiladi. Endi bu regional jihatdan qilishlari yoki bo'lmasa musiqa asboblari. Lekin e'tibor beradigan bo'lsangiz, deyarli ko'p joyda ya'ni gulda shukuhni beradigan narsa naqshlarda va gulga alohida e'tibor beriladi. Bizda Namangan gullar shahrsa, bu davlat miqyosida gullar davlat ekan. Ikkinchi qavatda galereya ekan, zamonaviy san'at galereyasi.
O'sha hozir kirgan binomizning maketi. 91 metr that was built in honor that in 1991 Tajikistan declared itself independent. 91 meters, right? Bilmaganlar uchun, bu 91 metr ekan o'zi. 91-yilda mustaqillik e'lon qilgani uchun 91 metr qilib qurgan ekan. Islom sivilizatsiyasi markazida nima kirsangiz, o'zimizdan tarixni ko'rasiz, nima renesanslarni ko'rasiz hozirgacha. Bu yerda mana boshlang'ichi qanaqa bo'lgan davr. Vaqt o'tib kelib mana bu yerda ushlayapti. Qadimda urushlar ko'p bo'lgan, hozirgidek. Oxiri hozirgisi. Ham Somoniylar mana buni ko'rsa bo'ladi. Va mana oxirgi prezidentlik Emomali Rahmon. Bu sivilizatsiya markazimizga o'xshayotgan ekanmiz. Bu yerdan shunaqa ko'rsatmoqchi bo'lishgan, renesanslarni. Учи полностью мой дом считать. Bilmaganlar uchun Tojikiston birinchi va hozirgacha davom etib kelayotgan prezidenti Emomali Rahmon rasmlari ham har qayerda ko'rish mumkin ekan. What is it? So much. Santuano. Нет, Anura. No. Mark, Yeah. where are we? Huh? Where is it? It's about 100 kilometers from Dushanbe. Or چند kilometer پنجاه صد چند kilometer? Okay. Plus 50 kilometer. 50 yoki 100 kilometr uzoqda joylashgan. That what you can say in English. Dambami? Yeah, Damba. The first Birinchi Damba Damba ekan. is created by Soviet Union. At that time, most of the countries of the USSR, they use it. They use it electricity from here. Most, I don't know, maybe 60% or I don't know. At that percentage, it was the biggest. It was kind of the first Damba that created by USSR, the first, and very powerful, very powerful. So after that, our head of nation, after Istiqlaliyat, started creating the Rogun. The Rogun is the biggest. That's much bigger than this one. I don't know how much, but very, that's amazing. So now we are getting electricity from here, and also we are exporting electricity to other countries, such as Afghanistan and other countries. Maybe Uzbekistan also buys from us. I have been here. It's amazing, experience there. Rohun is second region, right? Huh? Rohun. I think it's I think it's a second or first big Damba here in Central Asia. I think. I don't know. Maybe let's see how. No, Kalutara and Oh, okay. biggest dam in the world. Bu Rogun emas-a? Bu Rogun. Mana bu yerdagi Rogun dambasi dunyodagi eng katta damba hisoblanar ekan. Next time, inshallah, when you come, I'll take you to that place. Do'stlarni. Actually, most of the other dams, they got experience from this Norak. The first experience that how dam is built, they got from here, and then they implemented the other places because it's much bigger. In USSR, it was a much bigger and powerful dam ever. The new one is being Yeah, it's been built and also it's used. Tog'larni bo'lishidan ham aqlli foydalanishdi bu qanday The Chikisi here and over there,
This is the city that had further political relation with Dushanbe. Nima uchun 3 nafardan chiqalyapti? Это города побратимы. Только в Афганистан. Нет, это страны, которые дружат с Душанбе. Amino? Да, вот это Фляд и Нижний. Ha. Doim sizlarga yo'l ko'rsatib, foydani o'rgatadi. Ana shunami? Xuddi anaqadamiz deydi. O'quv sentridamiz deb o'ylaysizlar, asosiy ko'chada shunaqa. Endi mana Nurullo birodar mashinasida yuribmiz. Bizani gay to'xtatdi-da, Nurullo O'zbekistonlik mehmonlar esa shundoq dokumentim so'ramasdan qo'yib yubordi. Hattoki mana bemalol hadab yuribmiz. Чтобы uverenligimizga O'zbekistonda endi bilsimcha boshqa turistlar yuribdi, nafaqat O'zbekiston, boshqa davlatlarga ham turistik juda sharoitlar zo'r qilingan, keyin juda ham mehmondo'st xalq. Bitta misol Nurullohni o'zi bo'ladigan bo'lsa, ikkinchi misol har qanaqa boshqa fuqarolar bo'lsa ham o'ta mehmondo'st. Ajoyib. Kelinglar, albatta tavsiya qilamiz. Nurulloning Soft Club akademiyalariga keldik. Soft Club O'zbekistonda ham ochilgandi. Ularning valuelari, qadriyatlari. Juda katta sinf nima? Mana safarimiz ham yakunlandi, xudo xolisa. Shanba kuni ertalab chiqdik. Yakshanba kunga chega 8 gacha ishlar ekan, bungacha ulgurdik. Shunaqa, agar sizlarda qanaqadir savollar bo'ladigan bo'lsa, mana biz hozir Bekoboddan o'tdik. Bekobodda bir nechta post bor. Biz hashtag deganni o'tdik. Oybekdan o'tish mumkin. Qanaqadir safarga o'zingizlar chiqishni niyat qilgan bo'lsanglar, nima savollar bo'lsa, kommentariy yozsanglar, inshaalloh hammasiga javob beramiz. Yo'l xarajatlari bo'lishi mumkin. Shunaqa, qanaqa savollar bo'lsa, bemalol. Agar video yoqqan bo'lsa, albatta like bosishni unutmang. Fikr izohlarda o'zlaringiz fikrlaringizni qoldiringlar va bizani doimo kuzatib yuringlar. Keyingi videolarda ko'rishguncha.